Topolmagan bo'lsanglar, endi ko'rishinglar mumkin. Bizda birinchisi ham aktyor, ham xonanda, ham barcha корейский idollardan ham o'tib ketishga harakat qilayotgan damdagi Faxriyor Nazmiddinov. Yo! Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Yaxshimisiz, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, charchamaysizmi? Bizani Yulduzlar Yeah. premium ko'rsatuvimizga tashrif buyurganingiz uchun rahmat Jam kattakon. vaqti deylar. Yaxshi, endi o'yinni ko'rasiz, buyog'ini, to'g'rimi? Raqib kim? E? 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 Sen kim? Ben kim? Sen kim beni? Yaxshi. Davom etamiz. Va Faxriyorga raqib deb Kimni olib kelganmiz? Latofatda tengi yo'q, go'zal, Go'zal opami? Bo'ldi. Dilbarlarning dilbari Dildor. Yaxshi. Rahmat. O. A, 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 a. Ayni damda bizni oldimizda Nova guruhi a'zolari, ya'ni o'zimni safdoshlarim desa ham bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum ekan. assalom. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sizni gaplaringiz yolg'onni o'zi kechirsin, sizga gapim bor edi. Hamid Nova guruhidan qanilar? Ular o'tgan safar kelib hamma.